to'rtinchi masala dnk malasda 1380 ta uch yuz bog' mavjud bo'lib undagi sitazin nukleotidi soni 180 ta. shu dnk asosida sintezlangan nukleotidlar sonini aniqlang deb shart qo'yibdi bizga ma'lumki dnk qo'z zanjirida sitazin nukotidlar soni 180 ta saksontani tashkil etar ekan biz bilamizki bitta sitazin va guaning o'rtasida 3 ta vodorodbog' bo'ladi demak sitazin guaning o'rtasidagi vodorod bog'lar soni sakkiz yuz qirqtani tashkil etadi bizda hamma vodorod bog'lar bir ming uch yuz saksontani tashkil etgan edi shundan besh yuz qirqtasi bir yuz saksonta sitazin va guanin o'rtasida ekan qolgan demak sakkiz yuz qirqtasi to'rt yuz yigirmata adinin va timin o'rtasida bo'ladi chunki bitta adinin timin o'rtasida ikkita vodorod bog' mavjud demak dnkni bir zanjirida bir yuz saksonta guanin yoki sitazin to'rt yuz yigirmata timin yoki adenin bor ekan shunda bir zanjirdagi nukutidlar soni olti yuztani tashkil etadi informats dnkni bitta zanjirdan axborot ko'chiradi demak unda ham nukutidlar soni olti yuztani tashkil etadi demak to'rtinchi savolning javobi a olti yuz ekan